بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك كنده برشلرمز الله ني مرحمتدن umid qilib zimmamizdagi farz bo'lgan juma namozini ado etmoqlik uchun Allohning baytlaridan bir bayt sari qadam bosib keldik. Alloh bosgan qadamlarimiz uchun hasanotlar yozsin. Bandalik bilan bilib bilmay qilib qo'ygan gunohlarimiz mag'firat etsin. Bugun Rabiul Avval oyining 26-chi kunidir. Juma suhbatimizning mavzusi Islom jinoyatchilikni qoralaydi deb nomlangan. Jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarlikni oldini olish masalasi bugun mamlakatning siyosati darajasiga ko'tarildi. Mamlakatimiz rahbarlarining niyatlari ulug'. Biz O'zbekistonda shunday bir jamiyat quraylik, u jamiyat butun dunyoga ibrat bo'lsin. Hamma sohada butun dunyo xalqlari bizdan ibrat olsin degan gaplarni ko'p qaytaradilar. Ana shunday ulug' niyatlari bor. U niyatlarga to'sqinlik qiladigan ba'zi bir ishlar bor. Dilxiralikka sabab bo'lgan ba'zi bir ishlar bor. Ana shu ishlardan biri mamlakatdagi jinoyatchilik masalasi. Yaqinda bir yig'inda davlat maslahatchisi, prezidentning davlat maslahatchisi kelib yig'in o'tkazdilar. Suhbatlarida shunday raqamlarni aytdilar: inson tashvishga tushmasdan iloji yo'q. Shu yil 10-chi oy hisobiga yoshlar o'rtasida 22 mingdan oshiq jinoyat bo'lgan. 10 oyni hisobiga. Yoshlar degan 30 yoshgacha kiradigan yoshlar. 800dan ortiq o'zini joniga qasd qilish bo'lgan ekan. Bu raqamlar kichkina raqam emas. Bu raqamlar juda katta raqam. Shuning uchun bu masala bugun ko'tarildi. Demak, bu masalaning dolzarbligini nima uchun aytyapmiz? Shu jamiyatda yashayotgan har bir fuqaro his qilish kerak. Uning dolzarbligini biz vujudimiz bilan his qilib, ana shu narsaga qarshi kurashish, jinoyatchilikni oldini olish masalasiga hamma ko'mak bersin degan da'vat bilan chiqdilar mamlakat rahbarlari. Bu da'vat haq da'vat. Bunga o'zimizni chetga olib qochishga hech ruxsat yo'q. Labbay deb har bir mu'min musulmon bu da'vatga javob berish kerak. O'zini hissasini qo'shish kerak. Menga nima? Meni ishim yo'q degan loqaydlikka bu masalada o'rni yo'q. Bu loqayd odamdan hech jamiyatga foyda naf tegmaydi. Ayniqsa imom xatiblarga alohida murojaat qildilar. Hammamiz eshitdik. Sizlarning xizmatlaringiz katta. Sizlar bu xususda bizga yordam bering, xizmat qiling degan qancha murojaatlarni qildilar. Albatta, bu xizmatdan o'zimizni chetga olishligimiz bu jinoyat bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bilisanihi fa in lam yastati' falyughayyirhu biyadihi faman lam yastati' fa bilisanihi faman lam yastati' fa biqalbihi va zalika adhaful iman." Payg'ambarimiz alayhissalom shunday ma'noda dedilar: kim atrofida bir munkar ishni ko'rsa, munkar ish degani yomon ish. Yomon ish degani o'sha jinoyat. Qabohat. Shariatga xilof ish. Kim atrofida shu narsani ko'rsa, guvohi bo'lsa, qo'li bilan qaytarsin. Qo'li bilan ushlasin. Unga kuchi yetmasa, tili bilan qaytarsin. Ey birodar, bu ishing to'g'ri kelmaydi.
qonunga ham to'g'ri kelmaydi, shariatimizga ham to'g'ri kelmaydi. Bu gunoh, oxiratda bunga azob bor deb aytib qo'ysin. Unga ham qudrati yetmasa, qalbi bilan qaytarsin. Qalbi bilan qaytarsin degani qalbi bilan o'shanga noroziligini e'lon qilsin. Hech bo'lmaganda Allohim, kuchi yetmadi, tili bilan, qo'li bilan, Allohim, men bu ishga noroziman. Bu ishga, bu munkar ishga marozi emasman degan narsa qalbidan o'tsin. Ana shu holati iymonning zaifligining belgisidir dedilar. Iymoni zaif odam qalbi bilan norozi bo'ladi o'sha ishga. Lekin zaif bo'lsa ham ozgina iymoni bo'ladi uni. Endi qalbi bilan ham ishim yo'q desa-chi, uni iymoni yo'q degan. Mana bu og'ir masala. Qalbi bilan ham buni sezmasa desa, unda hech narsa yo'q degan. Dinimizning talabi ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning muborak so'zlaridagi talablari ham shu. Alloh taoloning haddida turadigan va haddidan chiqadiganlarni payg'ambarimiz bir misolni keltirdilar. Bir qavm kemaga chiqdi. Qavmning ba'zisi kemaning ustida joy olgan bo'lsa, ba'zisi kemaning ostki qavatida joyini oldi. Dengizga chiqdi. Shu ma'noda aytganlar, men lafzini hozir lafzimni aytmayman. Ma'nosi shunday. Dengizga ketayotganda pastdagi qavatdagilar suv olishlikka, ba'zi bir hojatlarga qiynalib qoldi. Ularda mashaqqat tug'ilib qoldi. Shunda ichidagi ba'zi odamlarga fikr keldiki, bu biz har safar tepadan chiqib suv olishimiz kerak, boshqa hojatimizni qilishimiz kerak. Chiqib tushishimiz qiyin bo'ladi, mashaqqat bo'ladi. Shuning uchun tegidan kemaning tegidan bitta teshik teshib olsak o'zimizga ham suv kiradi. Degan fikrga kelibdi. Endi tasavvur qiling, agar ana shu kemani tegidan o'zlariga teshik qilib olsa suv kirsin deb. Kemadagilar tepadagi qismi ham hammasi g'arq bo'ladi. Endi o'sha fikrdagi odamni qo'lidan tutsa, kemadagilar nima? Omonda qoladi. Mayli u ham bir fikrda, u ham to'g'ri aytibdi, mayli tezsang teshvolaver desa, hammasi g'arq bo'ladi. Jamiyatning misoli shu. Jamiyatda ba'zi bir odamlar ana shunday ish qilmoqchi, xuddi kemada teshik teshishlikni istagan odamdek jinoyatga qo'l urib mana shunday qilmoqchi. Jamiyatning boshqa qismi qarab tursa, ular ham halok bo'ladi degan. Jamiyat o'sha kema jamiyat. O'shani qo'lidan tutsachi, yo bu ishingni qilma, hammamiz g'arq bo'lamiz deb tushuntirsachi, u shu ishdan saqlanadi, kemadagilar hammasi omonda qoladi. Oddiy narsa, oddiy haqiqat, oddiy misolni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam keltirib tushuntirib qo'yibdilar. Demak, hammamiz mana shu jamiyatda bir dengizda ketayotgan kemaga o'xshaymiz. Kemada omon qolishni hamma tashvishini qilish kerak. Ba'zi bir yomonlarga yomonligi uchun imkoniyat yaratib berilsa, kemadagilar hammasi halok bo'ladi. Shuning uchun hammani ana shu narsaga da'vat qildilar. Albatta, jinoyat qilishini kutib turish emas, jinoyatni oldini olish kerak. U gazzaga olmasin. Ana shu narsani oldini olish kerak degan fikrlar bilan chiqdilar. Al-viqoyatu khayrul iloj. Ulamolarimiz hikmatlarida kasaldan saqlanish muolajaning eng xayrli yo'lidir, eng foydali yo'lidir debdilar. Muolajaning eng foydali yo'li ana shu kasallikdan saqlanish. Kasal kelib yopishgandan keyin yugur-yugur emas. Yotib qolgandan keyin yugur-yugur emas, o'shandan saqlanish eng zo'r muolaja dedilar. Dinimizga murojaat qiladigan bo'lsak, dinimizda aynan ana shu haqiqat bor. Kitoblarimizda saddu zaroi degan qoida bor. Saddu zaroi degani gunohga olib boradigan yo'llarni yopish degan.
gunohga olib boradigan sabablarni yopish degan. Gunoh, gunoh, gunoh o'sha jinoyat. Hozirgi kundagi bizning tilimizda, lafzimizdagi jinoyat shu gunoh. Ana shu jinoyatga olib boradigan yo'llarni yopish masalasi. Dinimizda alohida qoida qilib qabul qilingan. Masalan, zino. Zino og'ir gunoh. Unda jamiyatning halokati yotadi. Millatning yo'q bo'lishi yotadi. Uni hamma zararini butun dunyo ko'rib turibdi bugun. Hamma tasdiqlaydi. Uni hech kim oqlamaydi. Ana shunga olib boradigan sabablarni ham hatto dinimizda to'sib tashlangan. Masalan, bir begona erkak bilan bir begona ayol xilvatda yolg'iz qolmasin. Xilvatda yolg'iz qolsa, dildan nimalar o'tmaydi. Uchinchisi shayton bo'ladi, dedilar. Demak, ana shu boyagi zinoga olib bormaslik uchun shu sabab, bitta sabab bu, bir qancha sabablar bor, hammasi yopilgan. Ana shu sabab chorasi ko'rilsin, turmasin dillar. Yoki bir erkak nomahram ayolga shahvat nazar bilan qarash harom. Qaraganda ko'ngli buziladi. Ko'ngliga vasvasa keladi. Shariatimizda qaramasin deydi. Nomahram ayolga qaramasin deydi. Va hokazo, ko'rdingizmi? Bir gunohga olib borish, gunohga sabab bo'ladigan ishlardan ham man qiling. Boyagi kasal bo'lgandan keyin emas. Kasal bo'lishdan oldin o'sha narsadan saqlanish masalasi. Chaqimchilik, masalan, dinimizda harom ishlardan. Mazammat qilingan payg'ambarimiz alayhissalom la yadkhulul jannata qattatun. Chaqimchi odam jannatga kirmaydi dedilar. Shu darajada qattiq gapni gapirganlar. Bir odam qulchilik zamoni ekan, bozorga chiqib qul sotib olay desa, bir qulni yoqtirib qopdi. Egasiga qanday bu desa, juda yaxshi, hamma holati yaxshi, bitta aybi bor. Nima ayb bor desa, shu chaqimchilik qo'yadi. Shuni o'zimi? Ha, hech narsa emas, ketdik. Haligini sotib oladi. Sotib olib uyiga boradi, quli uyiga joylashdi. Hojasi, uni ayoli, ularni xizmatida qoyim. Bir kun hojasiga aytadi, uyni erkagiga, uyni rahbariga. Ayoling senga xiyonat qilib qo'ydi. Sendan qutulmoqchi u. Qanday bilaman buni desa, shu o'zing uyquga solib yotgin bilasan. Har bir insonni o'ylantirib qo'yadigan narsa bu. Keyin ayoliga boradi, eringi boshqa ayoli bor. Ayolga chaqimchilik qiladi. Undan qutultirib, senga eringni istib beraymi deydi. Ha, istib ber. U uchun sen ustarani olasan da shu soqoldan 5-6 tukni menga olib berasan deydi. Endi uxlaydigan paytda eri o'zini uyquga solib yotibdi, ustarani ko'tarib boradi. Tomog'iga ustarani ko'tarib borsa, erimda ko'zini ochsa, so'yama deb turibdi. Xuddi o'sha qo'l aytgan gap. Shart o'rnidan turadi, boyagi ayolni o'ldirib qo'yadi. Uni eshitgan ayolni qavmi qarindoshlari kelib erni o'ldiradi. Shu bilan ikkita qavmning o'rtasida jiqqamish urush janjal paydo bo'ladi. Ko'rdingiz, bitta chaqimchi yurtni buzib yubordi. Bitta chaqimchiligi bilan. Shuning uchun ana shu narsaning oqibati og'irligi uchun dinimizda chaqimchilik harom qilingan. Chaqimchi jannatga kirmaydi dedilar. Yurtni buzadigan, yurtni, jamiyatni fasodiga sabab bo'ladigan fe'l. Islom dini hammasi go'zal xulq dini. Islom dini axloq dini. Jinoyatchilikchi, jinoyatchilik bu hammasi axloqsizlikdan kelib chiqadi. Agar bugun insoniyat islomiyatning haqiqiy ma'nosini anglasa, haqiqiy maqsadini anglasa,
islomdagi go'zal xulqlar bilan xulqlansa jinoyat bo'lmaydi. Axloqsizlik bo'lmaydi. Islom ana shunday narsani insoniyatga taqdim qilgan. Alloh taolo Baqara surasining 208-oyat karimasida marhamat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kaffa va la tattabi'u xutuvatish shayton. Ey iymon keltirganlar, silmga to'lig'icha kiring va shaytonning izidan ergashmangiz. Shaytonning yo'llariga ergashmang. Mana shu oyat karimada silmga to'lig'icha kiring deb Alloh taolo mu'min musulmon bandalarini amr qilyapti, buyuryapti. Oyat karimadagi silmdan murod nima? Bu silm degan so'zni ikki xil tafsirini ulamolarimiz aytadilar. Birinchisi silm degan bu islom degan. Islom dini degan. Islom diniga to'lig'icha kiring. To'lig'icha kiring deganini qanday tushunamiz? Tilda bo'lib, dilda bo'lmay qolmasin. Tilda ham kiring, dilingizda ham bo'lsin. Yoki dilda bo'lib, amalda bo'lmay qolmasin. Amalda ham kiring. Amalingizda ham uning go'zal ta'limotlari ko'rinsin. Ana shu islomiyatdagi talab qilingan ishlar, qaytarilgan ishlar amalimizda ko'rinsa jinoyat bo'ladimi? Bo'lmaydi. Ana shu to'lig'icha kiring degani shu. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda innas solata tanha anil fahshay val munkar. Namoz fahsh, munkar, buzuq ishlardan qaytarib qo'yadi dedi. Qachon u namozimiz to'liq ma'noda namoz bo'lsa. Nega bugun ba'zi bir namozxonlardan g'ayri shar'iy ishlarni ko'ryapmiz? Chunki namozi to'liq namoz emas. To'lig'icha kiring degani namozni o'sha to'lig'icha ado qiling degan. Oyat karimalarda namoz o'qing demagan. Aqimus solati. Namozni barpo qiling. Namozni qoim qiling. O'sha barpo qiling degani arkonlari bilan, odoblari bilan, hamma talablari bilan to'liq o'qing degan. Agar namozga to'lig'icha kirsak, bizdan jinoyat bo'lmaydi. Bizdan noxush holat fe'l bo'lmaydi. O'sha namozimiz nuqsonligi uchun shunaqa narsalar paydo bo'lib turibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Man lam tanhahu salatuhu anil fahshay wal munkar lam yazdad min Allohi illa bu'dan." Kimni namozi fahsh munkar ishdan qaytarmasa, u namoz o'qigan sari Alloh taolodan uzoqlashib boraveradi dedilar. Qarang, o'qigan namozimiz agar jinoyatdan, noto'g'ri ishdan, axloqsizlikdan bizni qaytarmasa, o'qigan namozimiz, u namozning nafi yo'q. Har o'qiganimizda Allohdan uzoqlashib boraverganmiz. Alloh asrasin. Shuning uchun namoz deyildimi, namozga to'lig'icha kiring. Mukammal ado qiling deyapti. Uning talablarini ado qiling. Namozxon odam qanaqa bo'ladi? Uning talabi, namozxon odam o'zini boshqadan ustun tutmaydi. Takabburlik qilmaydi. Boshqani oyoq uchida ko'rsatmaydi. Boshqaga ozor bermaydi. Albarru la yu'zi zarra. Tafsir Nasafida keladi. Abrorlar jannatda bo'ladilar. Oyat karimas. Abrorlar jannatda bo'ladi. Allohning abror bandalari. Abror kim? Abrorning mufradi birligi bar bo'ladi. Shunday zikr qilingan ekan-ku, abrorlarni safida bo'lgan odam zarga ham azor bermaydi. Zar degani chumolining eng maydasi bor, qumursqa. Ana shunga ham azor bermaydi degan. Bu degani namozxon abrorlar chumoliga ham azor bermaydi. Insonlarga azor berishni qo'yavering. Endi jinoyat qilishlikni qo'yavering, uni aytmasa ham bo'ladi. Chumaliga azor bermaydi. Chumaliga azor bermagan odam jinoyat qiladi.
İslomning talabi shu. Silimning oyat kalimadagi silimning ikkinchi ma'nosi bu tinchlik degani. Unda oyat kalimaning ma'nosi shunday bo'ladi. Ey iymon keltirganlar, tinchlik ishiga to'lig'icha kiring. Tinchlik ishiga to'lig'icha kiring. Buni qanday tushunamiz? Avvalambor qalbning tinchligi kerak har bir insonga. Qalbning tinchligi, qalbning halovati. Keyin o'sha tinchlik oilaga chiqib boradi. Oilaning tinchligi. Qarang, islomiyat nima deydi? O'zing tinch bo'l. Qalbing tinch bo'lsin. Xotirjam bo'lsin va oilangning tinchligini o'yla. So'ng u tinchlik qayerga o'tadi? Qo'ni-qo'shnilarga o'tadi. Qo'ni-qo'shnilarda o'sha narsaga erishish. Qo'shning tinch, sen tinch. Unga erishishlik uchun dinimizdagi ta'limotlar bormi? Bor. Hammasi bor. Oila a'zolarining bir-birlarining oldida haq-huquqlari, vazifalari. O'sha oilaning baxtu saodatiga, oilaning mustahkamligiga, oilaning tinchligiga, totuvligiga xizmat qiladigan ta'limotlar. Qo'ni-qo'shnilarning o'rtasidagi tinchlikka erishishlik uchun dinimizda ta'limotlar bormi? Bitta kitob. Qo'ni-qo'shnilarni bir-biriga nisbatan haqlari, vazifalari to'g'risida qancha gaplar bor. Keyin u tinchlik qarindosh urug'larga tarqasin. To'lig'icha tinchlik ishiga kiring degani shu. Qarindosh urug'lar bilan tinch totuv yashash. Ular bilan aloqani uzmaslik. Ular bilan bordi keldi qilish. Hojatmatlari bo'lsa hojatmatlarga yaxshilik qilish. Kasallari bo'lsa borib ko'rish, ziyorat qilish va hokazo. Bormi? Bor. So'ng ana shu tinchlik jamiyatga o'tsin. Oila tinch, qo'ni-qo'shnilar tinch, qarindosh urug'lar tinch. Bo'ldi, jamiyat ham tinch. Jamiyatning oldidagi mas'uliyatimiz, jamiyatning oldidagi vazifalarimiz hammasi aytilgan. Inson o'zini o'ylab yashamaydi, u jamiyatini o'ylab yashaydi. Bu dinimizning tushunchasi. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom o'zlarining rohatlarini o'ylaganlar yo'q. Faqat ummatni o'ylab o'tdilar. O'zlarining qorinlarini o'ylaganlar yo'q. Och o'tdilar. 3 kun qorinlari ketma-ket arpa noniga to'ymagan. Ummatlarini tashvishi bilan o'tdilar va qiyomatda ham ummatlarni o'ylaydilar. Ana jamiyatda ham tinchlikka erishildi. Endichi? Endi dunyoda tinchlikka erishish. Jamiyatlar tinch bo'lsa, ular boshqalar bilan bordi keldi, aloqalarini shu tinchlik asosida, do'stlik asosida bordi keldi aloqalarni tiklasalar, dunyo tinch bo'ladi. Oyat karimadagi xitobni qarang. Tinchlikka to'laligicha kiring deganda shuncha ma'no bor. Biz aytgan narsa tushunganimiz xolos. Va ba'zi joylardan o'qiganimiz xolos. Biz bilmagan hikmatlar bu oyatdagi to'lib yotibdi. Bu tinchlikni orqasida nima bor? Tinchlikni orqasida jamiyatda barqarorlik bo'ladi. Tinchlikning orqasida jamiyatda huquq buzarlik bo'lmaydi. Barqarorlikning orqasida jamiyatda jinoyatchilik bo'lmaydi. Ana shu narsaga erishish masalasi. Shuncha xayrli ishlar. Ana shu masalada, shu da'vatda shuncha xayrli ishlar. Bu xayrli ishlardan o'zimizni chetga olishimiz mumkinmi? Yo'q. Oiladan boshlaylik xizmatni. Oilamizda jinoyatchi chiqmasin. Mana mamlakatimiz rahbarlari aytdilar. Mahallada shior qo'ying oldingizga. Bizning mahallada jinoyatchi yo'q. Jinoyat sodir etilmaydi degan shiorni oldingizga qo'yib yashang dedilar. Bo'ldi. Mahalla oilalardan tashkil topadimi? Oilalarda shu narsa bo'lmasa, tarbiya joyiga qo'yilgan bo'lsa, bo'ldi, mahallada bo'lmaydi jinoyat.
mahallalarda shu narsa bo'lmagandan keyin shaharda bo'lmaydi. Demak, butun jamoatchilikni bugun diqqatini qaratadigan masala. Qolaversa, shunday Darul Amon zamoni, to'qchilik zamoni, hamma narsamiz bor. Shunday zamonda jinoyatchi chiqishi mumkinmi shu jamiyatda? Bo'lishi mumkin. Odamlar shunchalik to'ymas bo'lib ketgan. Hali unisi birovni pulini ko'tarib ketdi. Hali suv o'g'irlik qilib ketdi. Hali tovlamachilik qiladi. Hali firibgarlik qiladi. Pulini olgan bermay ketgan. Shunday ishlar bo'lishi mumkinmi? Shunchalik ham to'ymasmi bu inson? Agar qanoat degan narsaga erishsak, bu narsalar hammasi barham topadi. Tomog'imizdan o'tadigan narsa yarim kosa narsa. Juda ko'p narsa ketmaydi. Medani chegarasi bor. Ortiqcha borsa, u meda yorilib ketadi. Shunga shuncha azobmi? Endi bu dunyoda ham azob, oxiratda ham azob. Alloh asrasin. Shu bilan birga mu'min musulmonlarda taqvo degan narsa bo'ladi. Muroqaba degan narsa bo'ladi. Taqvo Alloh taolodan qo'rquv. Mayli dunyoda aybimni yashirarman, qutulib qolarman, hech kim bilmay qolar dermizu, lekin Alloh kuzatib turibdi. Muroqaba degan narsa shu, Alloh ko'rib turibdi. Alloh taoloning nazaridan, uning ilmidan zarracha narsa ham chetda qolmaydi. Yerning ostidagi narsani ham Alloh ko'radi. Qalbimizning ichidagi narsani ham Alloh biluvchidir. Shunday iymon keltirgan odam birovdan yashirib jinoyat qilishi mumkinmi? Yashirib qayerga borasan? Alloh ko'rib turibdi. Uzoq emas, ertaga jazolanasan. Ertaga. Mo'min musulmonda qani shuncha xislat bor. Dinimiz talab qilgan shunday go'zal xislatlar bor. Musulmon odam jinoyat qilmaydi. Xudoning oldida hisob-kitob uchun turishligini bilgan, unga iymon keltirgan, unga dili bilan ishongan odam, vujudi bilan ishongan odam jinoyatchilikka qo'l urmaydi. Hammasi iymonsizlik, iymonning zaifligidan bo'ladigan narsa. Demak, bu chaqiriq hammamiz uchun bo'lgan chaqiriq, unga biz labbay deb javob beramiz. Labbay deb javob beramiz. Uning kamayishiga o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Ana shunday niyatlar bilan yashaylik. Bir e'lonimiz bor. Favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etish bo'yicha hukumat komissiyasi tomonidan 20-noyabr, 20-dekabr kunlari bir oy kuzgi qishki mavsumda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish oyligi e'lon qilinib, joylarda aholi orasida is gazidan zaharlanish va gazdan chaqinish kabi noxush holatlarning oldini olish bo'yicha keng ko'lamda profilaktika va targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Shunga qaramasdan keyingi kunlarda ana shunday noxush holatlar oqibatida ko'plab insonlar dunyodan bevaqt ko'z yumib o'tmoqda. Eng achinarlisi ularning orasida yosh bolalarni ham ko'rishimiz mumkin. Is gazdan zaharlanish holatlari isitish pechlarining mo'rkonlari tekshirilmaganligi va tozalanmaganligi, yopiq joylarni isitish maqsadida ochiq olovdan foydalanishi, gazdan chaqnash holatlari esa gaz balonlari va anjomlardan foydalanish qoidalariga amal qilinmaganligi natijasida sodir bo'lmoqda, deyiladi Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotnomasida. Demak, barchamiz o'z oilamiz oldida turgan mas'uliyat va vazifalarimizni to'liq bajarmoqligimiz lozim bo'ladi. Hozir qishki mavsum. Bu aytilgan chora-tadbirlar bekorga aytilmayapti. Vaziyatdan kelib chiqib talab qilingan narsalar xushyorlikka da'vat. Ogohlikka da'vat. G'aflatda qolib ketish kerak emas. G'aflatda qolsak ko'p og'ir oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. Gazda o'ynab turish masalasi ham bor.
bir kamayib ketadi, bir ko'payib ketadi. Bu talabni, bu chaqiriqni, bu da'vatni tasdiqini bugun hayotimizda ko'rib turibmiz. O'tgan kuni Jurjoniy mahallasida bir uy yonib ketdi. Yonimizdagi mahallada. Sababi o'sha gaz ko'tarilib ketgan, gaz past paytda to'g'rilab qo'ygan bo'lsa, ko'tarilib ketishini e'tibor qilmagan, kechasi hamma g'aflatda uxlayotganda gaz ko'tarilib ketib, uy yonib ketgan. Mana shu gapni tasdiqi bekorga aytilmayapti. Har bir ish, har bir jarayonning o'zining sababi bo'ladi. Qishki mavsumda bunaqa yong'in holatlarini ko'p guvohi bo'lamiz. Shuning uchun aytilayotgan narsa, ogoh bo'ling, xushyor bo'ling, qarab turing. Qarab qo'yish qiyin emas. Keyin butun umr azoblangandan qarab qo'yishdan oson ish yo'q. Mana shu narsa aynan bugun biz guvoh bo'lib turibmiz. Shuning uchun bu ishlarda ham xushyor bo'lishlik talab qilinadi. Endi ana shu Jurjoniy mahallasida yong'in chiqqan xonadonga atrofdagilar, mahalladagilar, albatta bizni masjidimiz qavmi ham shu mahallada. Mana shu yonimizdagi mahallada qarab tursak, bu insofdan bo'lmaydi. Qo'limizdan kelgancha yordamimiz ayamasdan, mayli xato bo'lgan, kamchilik bo'lgan, shu oila jabr topgan. Qo'limizdan kelgancha mana bu bunday xayrli kunlarda qo'llab-quvvatlab, hech bo'lmasa haqlarga bir duo qilib qo'yaylik. Alloh taolo yetkazsin, sabr bersin deb so'rab qo'yaylik. Ba'zi bir o'sha ko'ylida xayr ihson qiladiganlar bo'lsa, hozir tashqarida chiqishimizda yigitlarimiz o'sha yashiklarni tutib turishadi. Qo'limizdan kelgancha borlar. Majburiy emas, imkoniyati borlar. Ko'pniki ko'l degan. Bir hamdardlik bildirib, qo'shnimiz ekan masjidning qo'shnisi. Hamdardlik bildirib bir ko'ngillarni olib qo'ysang inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolo mana shunday holatlardan o'zi hammamizni doim asrasin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Parvardigor hammalarimizni bilganlarimizga, eshitganlarimizga amal qilib ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf aylagin. Ulug' kunlarda duo so'raganlar bor. Ularning murodlarini hosil ayla. Bemorlari bor ekan, bemorlarga jumla qatorida shifoi komil ato ayla. Bir hojakamizni xolalari, bir hojakamizni qiblagohlari ham betob akalar parvardigor. Hammalarga shifo komil berib, farzandlarning baxtiga sog' omon qilgin. Farzand talablariga solih, soliha farzandlardan ber. Boshlariga mushkulot tushganlar, mushkulotlarni kushoyish ayla. Qarzdorlarga o'zing g'oyibidan yetkazib, yuzlarini yorug' ayla. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.